Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Noyabr oyida Umra safariga borishlikni rejalashtirayotganlar. Inshaalloh bugungi videomizda siz aziz yurtdoshlarimizga noyabr oyiga chegirmalarimiz hamda dekabr oyining sanalari, narxlari bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Bizning kanalimizga obuna bo'lib kuzatib boringlar. Chegirmali narxlar albatta siz aziz yurtdoshlarimiz uchun bo'ladi. Bizni kuzatib shu narxlarni ko'rib olinglar va bizni nomerlarimizni yozib qo'yinglar. Arzon narx chiqqan payt aloqaga chiqib bemalol joylaringni bron qilsalaring ham bo'ladi inshaalloh. Va bizda standart sharoitdagi paketlarimiz bo'ladi. Bemalol standart plus tutsak ham bo'ladi. Aytilgan gapimizga albatta javob bera olamiz. Inshaalloh aytgan sharoitlarimizni sizlarga taqdim etib beramiz. Va biz rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays'ni Farg'ona Marg'ilon Mustaqillik ko'chasidagi ofisdan syomka qilyapmiz. Ya'ni litsenziya masalasida inshaalloh hammasi bexijolat, bemalol ofisimizga tashrif buyurib, kelib ko'rishliklaring mumkin bo'ladi. Inshaalloh hammalaringni kutib qolamiz va bizda sharoitlarimizga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, Madina Munavvarada 200-300 metr, Makka Mukarramada 1,5 kilometr, 2,5 kilometr masofadagi 4 yulduzli gostitsiyalarimiz. Inshaalloh yuqori yillik tajribaga ega bo'lgan 50 boshlarimiz tayyorlanadi. Mukammal umra qilishliklaringga yelkadosh bo'lishadi. 50 boshlarimiz bilan birgalikda Madina ziyoratlarini amalga oshirasizlar. Qur'on bosmaxonasiga, Xurmo bog'ida ziyofat hamda Ravza-i Sharifga kirishliklaring, Makka Mukarramada 10 dan ortiq ziyoratlarni amalga oshirib, Qizil dengiz sayohati va Toyif shahriga borib ham sayohat, ham ziyorat, ham qaytib ikkinchi marotaba umra qilishlik imkoniyatiga ham ega bo'lasizlar. E'tibor berib qo'yasizlar, bunaqa taklifni sizlarga hech kim bera olmaydi inshaalloh. Va bundan tashqari yana bizdagi taomlarimiz masalasi Madina Munavvarada 2 mahal, Makka Mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari, odatiy o'zimizni o'zbek milliy taomlarimiz tayyorlab sizlarga povurlarimiz taqdim etishadi. Aeroportda bejik taqdim etiladi hamda mana bunaqangi sumka taqdim etiladi va bundan tashqari kamzillarni sizlarga taqdim qilamiz. Endi ushbu kamzillardan tashqari yana sizlarga aeroportga borsalaring bitta juda ham chiroyli bonus tayyorlab qo'yilgan. Ya'ni mana bunaqangi yostiqcha bo'ladi. Bo'yinga taqasizlar, samolyotda uxlab ketishliklaring uchun maxsus yostiqchani ham tayyorlab aeroportda sizlarga taqdim etiladi inshaalloh. Va bizda noyabr oyining narxlari bilan sizlarni tanishtirib o'tib ketaman, xudo xolasa. 22 Toshkent Madinaga ozgina joyimiz qolgan. Buni narxini sizlarga $925. 23 Farg'ona Madinaga 2 dona joyimiz qolgan. Buni narxini $995 qilib beramiz. 24 Farg'ona Madina reysimizda 35 ta joy bor. Xudo xolasa buni narxini $1000 dan qilib beramiz. 24 Namangan Jiddani $995 dan qilib beramiz. 28 Namangan Madinani xudo xolasa 30 ta joyimiz qolgan. Buni $1000 dan qilib beramiz. 29 Farg'ona Madina $1025 dan, 29 Toshkent Madina $975 dan, 30 Farg'ona Madina $1025 dan qilib belgilanadi. Bundan tashqari dekabr oyiga Toshkent Jidda yo'nalishida 2, 4, 9, 11, 16, 18 dekabrga $1025 dan Toshkent Jidda yo'nalishidagi reyslarimiz. Farg'ona Madina yo'nalishida 1, 7, 8, 14, 15, 21, 22, 28, 29 ga $1035 dan. Namangan Madina yo'nalishida 5, 6, 12, 13, 19, 20, 26, 27 ga $1035 dan. Namangan Jidda yo'nalishida 1, 4, 11, 15, 18, 22, 25, 29 dekabrga $1025 dan narxlarimiz chiqqan. Narxlarimiz sharoitlarimizga nisbatan ancha arzon chiqardik. Xudo xolasa ziyoratchilarimiz xursand bo'lib mukammal umra qilib kelishliklari uchun bizga O'zbekistonning 12 ta viloyatidan aloqaga chiqib pasportlaringni tashab hisob raqamlarimizga zakolat tashab berishliklari mumkin. O'zlaringga yaqin bank orqali yokida Farg'ona, Marg'ilon yokida Andijon, Namangandan bo'lsalaring albatta Marg'ilondagi ofisimizga tashrif buyurib, kelib ko'rishib kassirlarimizga to'lovlarni amalga oshirsalaring ham bo'ladi xudo xolasa. Biz bilan mukammal umra qilishni istaganlar xudo xolasa bizga aloqaga chiqinglar, to'liq va chiroyli ma'lumotga ega bo'lasizlar. Ekrandagi raqamlar albatta sizlar xizmatlaringda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.